Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bir kam dunyo. 5-qism. Baxtiyor kun sayin, soat sayin ulg'ayardi. Samatjonni ishi yaxshi, daromadi ham yaxshi edi. Afsuski, shuncha topgan puli o'ziga tatimasdi. Qaynonasi endi 3 jonsizlar oila boqishni chidaganga chiqargan deb javrana Samatni qo'lidagi pullarni olardi. Samat ham nima qilsin? Bir so'z deya olmay ikki qo'llab pullarni qaynonasining qo'liga tutkazardi. Ota-onasining ra'yiga qarshi borib Go'zalga uylandi. Bu ham yetmagandek, otasi norozi bo'lsa-da ichkiyo bo'lib keldi. Nachora chidashdan boshqa chorasi yo'q. Uyga kelgisi kelmas. Shu qaynonasining ming'ir-ming'irlarini eshitishga toqati yo'q edi. Bir kuni uyga ataylabdan kech qolib keldi. Samat aka, so'nggi kunlarda o'zgarib qolgansiz. Uyga kelgingiz ham kelmaydi deb Go'zal ko'zlarini javdiratib Samatga tikildi. To'g'ri, uyga kelgim kelmasligi, ammo o'zgarganim yo'q deb chuqur nafas oldi Samat. Nega endi Samat aka? O'g'lingiz bilan men, ya'ni biz sizni kuni bilan kutamiz. Ba'zan Baxtiyorni ko'rmagan kunlaringiz ham bo'lyapti. Ertalab ketasiz, kechqurun bola uxlagandan keyin kelasiz. Go'zal, seni sevaman. O'g'limni jonimdan ortiq ko'raman, ammo bu yerda ortiq qola olmayman. O'g'limiz ulg'aydi. Hademay 1 yoshga kiradi. Ijara uyga chiqaylik Go'zal. Ishim yaxshi. Agar shahardan olsak ijara uyni, meni ishimga ham yaqin bo'ladi. Baxtiyorni bog'chaga beramiz, sen ham ishga kirasan. Pul yig'ib uy olamiz. Nima deysan Go'zal? Uy olish osonmi? Ishlab oyligimizga uy ola olmaymiz. Qarz olamiz. Uydagilar, ota-onam yordam qilishadi. Go'zal, jon Go'zal. Yo'q demagin. O'zing aytganding. Eson-omon to'g'ay, bola biroz ulg'aysin, keyin ijara uyga chiqamiz deganding. Men shaharda bir xonali uy topdim. Bizga hozircha bo'ladi shu uy. Shu hafta ichida ichini ta'mirlatmoqchiman. Bir ikkita suvoqi tushgan yerlar bor. Devorini oqlab, poliga bo'yoq surilsa shinamgina uy. Xo'p, Samat aka, qiynalib qolmaymizmi? O'zingiz hamma rejani tuzib, yana mendan maslahat olyapsiz. Jonim, shunday qilmasam bo'lmas edi. Kechir. Nega qiynalamiz? Men har doim yoningdaman. Ish yerim yaqin. Ertaroq uyga kelaman. O'g'lim bilan vaqt o'tkazaman. Senga yordam qilaman. Ha aytgancha. Onangga aytmay tur. Uy tayyor bo'lgach, ijara uyga chiqmoqchimiz deb 1-2 kun oldindan aytamiz, dedi Samat. Chunki qaynonasini bilmagani ma'qul deb bildi. Agar bilsa, piching gaplari bilan qaynonasi Samatga ko'z ochirgani qo'ymaydi. Samat bugun xotirjam uyquga ketdi. Go'zal onasiga Samatni ijaraga uy topganini, ertaga ijara uyga ko'chmoqchi bo'lishganini aytganda, bu xabar onasiga xush yoqmadi. Puldan quruq qolayotganini bilsa-da, na iloj xohlamaygina oq fotiha berdi. Ijara uyga o'tgach, Samat ishdan erta kelar, Baxtiyorni o'ynatar, Go'zalga yordam qilar. Baxtli hayot kechirishardi. Go'zal yana homilador bo'ldi. Vaqt soati yetib qizi Yorqinoy dunyoga keldi. Samat qizi tug'ilganidan xursand bo'ldi. Endi ko'proq ishlab pul topishga harakat qilardi. Ammo qancha urinmasin, ishlari orqaga ketib, topib tutishida baraka qolmadi. Go'zal bilan oralariga sovuqchilik tusha boshladi. Orada Samat ichib kelib, Go'zalni uradigan odat chiqardi. Bolalar biroz ulg'aygach, Samat bilan Go'zal bolalarni Go'zalni ota-onasiga qo'yib, uy-joy qilish uchun musofirchilikka ketishdi. Boshida biroz qiynalishdi. Samatning yangasi, amakisining xotini ularga yordam qildi. O'z ijara uyiga oldi. Tanish bilishlari orqali ularga ish topib, ishga joyladi. Go'zal yaxshi bir xonadonda enagalik qildi. Samat esa non yopiladigan sexga ishga kirdi. Go'zal haftada 1 marta hafta so'ngi dam olishga chiqardi. Samat esa Go'zalni rashk qilib dam olish kunini urush janjal bilan o'tkazardi.
Go'zal o'zini oqlashga harakat qilar. Mayli, ishlama desangiz ishlamayman. Bekorga rashk qilasiz. Agar ko'nglingiz to'lmayotgan bo'lsa, ikkimizga bir yerdan ish toping. Birga ishlaymiz. Uyli joyli bo'lish uchun keldim bu yerlarga farzandlarimni tashlab dedi. Charchadim hammasidan. Farzandlarimdan uzoqdaman. Ularni sog'inchdan qalbim o'rtanadi. Men ularni o'ylab, kun sanab vaqt o'tkazyapman. Siz bo'lsa rashk qilasiz. Bu urush janjallar orasida Samad bir-ikki marta mush ham tushirib olardi. Go'zal hammasiga sabr qildi. Farzandlari, ularning kelajagi uchun hammasiga chidadi. Uy-joy qilishi kerak. Chunki ishlagan pullarini ota-onasiga yuborishardi. Ota-onasi yer olib, qurilish ishlarini boshlab yuborishgan. Shu bilan 3-4 yilday vaqt o'tdi oradan. Bu orada imorat ham qad ko'tardi. Samad deport bo'lib uyga qaytdi. Go'zal ishlab qoldi. Samad vatanga qaytib kelgach o'z uyiga bordi. Qaynonasining uyiga bora olmasdi. Farzandlarini xuddi begonalarday borib ko'rib kelardi. Farzandlari Go'zalni ota-onasiga o'rgangani uchun Samad bilan birga Samadni uyiga kelishni xohlashmasdi. Samad Go'zal bilan telefonda gaplashib turardi. Bora-bora ko'zdan yiroq, ko'ngildan yiroq deyilganiday umuman gaplashmay qo'yishdi. Samad ham poytaxtga keldi. U yerda ishga kirdi. O'zidan 5-6 yosh katta bir ayol bilan nikohdan o'tib yashay boshladi. Farzandlardan xabar olmay qo'ydi. Ota-onasiga ham qo'ng'iroq qilmasdi. Yilda 1-2 marta kelib 2-3 kun turib ketardi xolos. Mehri xola, o'g'lim, nega qo'ng'iroq qilmaysan? Nimalar qilib yuribsan? Qayerda yashayapsan? Senga nimalar bo'lyapti o'zi? Nega bolalaringdan xabar olmay qo'yding? Va shunga o'xshagan savollar berardi. Bu bergan savollari javobsiz qolardi. Mehri xola o'g'lining oilasi buzilish arafasida turganini bilar, nima qilishini, qanday yo'l tutishini bilmasdi. Go'zal Samadni bir ayol bilan yashab yurgani haqida eshitadi. Samadga telefon qiladi. Telefoni o'chirilgan, qayta va qayta telefon qildi. Farzandlari bilan gaplashdi. Ulardan dadasi haqida so'raganda o'g'li shunday deb javob berdi. Dadamni anchadan beri ko'rmadik. Bizni ko'rgani kelmaydilar. Sog'inib telefon qilsak, telefonlari o'chirilgan. Nomerlarini o'zgartirganlar. Go'zal o'g'li bilan gaplashib, Samad nega telefonini o'chirganini tushundi. Qaynonasiga telefon qilib, Samad haqida so'rashga xijolat bo'ldi. Chunki yoshlik qilib, qaynonasining uydan chiqib ketib, Samadni ulardan tortib olib ichki yo'q bilgandi. Hozir bu qilgan ishiga pushaymon. Balki kelinlik uydan ketmaganida, Samad ota-onasini norozi qilmaganida allaqachon uyli-joyli bo'lisharmidi. Samad ham oilasini tashlab boshqa bir ayolga ilakishib ketmasmidi. Dam olish kuni edi. Go'zal xayol surib g'amgin yo'l chetidan ketayotgandi. Go'zal degan ovozdan o'ziga kelib, ovoz kelgan tarafga qaradi. Qarasa, parallel sinfdoshi Farhod unga kulib qarab turardi. Assalomu alaykum. Farhodmisiz? Va alaykum assalom. Ha, men. Unutmabsiz. Nega o'y surib ketyapsiz? Tinchlikmi? Tushkun ahvoldasiz. Tinchlik. O'zim shunchaki. Keling, yo'l chetida ana u yerda skameyka bor ekan. O'sha yerda biroz o'tirib suhbatlashaylik dedi Farhod skameyka tarafga imlab. Biroz shoshib turgandim, uzr. Boshqa safar dedi xijolat bo'lib Go'zal. Ko'p vaqtingizni olmayman, yura qoling deb Go'zalni skameyka tarafga boshladi. Ular kelib o'tirishdi, hol ahvol so'rashdi. Farhod oilasi, bolalari haqida so'raganida Go'zal ko'ngli to'lib turgan ekanmi, Farhodga Samad haqidagi gaplarni aytib berdi. Farhod biroz ko'ngil bergandek bo'ldi. Farhod yoshlikda Go'zalga befarq emasdi. Unga ko'ngil qo'ygandi, ammo taqdir ekan. Onasini rayiga qarab, onasi topgan qizga uylandi. Shuncha yil yashasa ham farzandli bo'lmadi. Doktor ko'rigidan o'tishdi. Vrachlarning tashxisidan keyin xotini bilan ajralishib, o'zi musofir yurtga qaytdi. Farhodni deb xotini bir umr befarzand o'tishini xohlamadi.
Farhod Go'zalni uchratgandan keyin tez-tez Go'zalga telefon qilar, ishdan chiqadigan kunlari uni kutar. Birga shahar aylanishardi, ba'zan birga kafega kirib ovqatlanishardi. Vaqt o'tgani sari ikkisi ham bir-biriga o'rganib qolishdi. Farhod Go'zalga o'z hayoti haqida aytib berdi. Go'zal nima deb ko'ngil berishni bilmadi. Farhod Go'zalga uni sevishini aytdi. Nikohdan o'tib birga yashaylik deb taklif qildi. Go'zal o'ylanib qoldi. Samad bilan gaplashmaganiga ham 2 yildan oshdi. 2 yilday bo'ldi. Samad bir ayolni nikohiga olib yashayapti. Farzandlardan xabar olmay qo'yganiga ham ancha bo'lgan. Bolalar uchun yashay desa, bolalari Samadni qiziqtirmaydi. Shularni o'ylabmi, Samadga achchiq qilibmi yoki yolg'izlikdan charchaganidanmi Go'zal Farhodning taklifini qabul qildi. Nikoh o'qitib, oralarida alohida ijara uyga chiqib birga yashay boshlashdi. Oyni etak bilan yopib bo'lmaganiday Go'zal bilan Farhodni birga yashayotganini deyarli hamma eshitdi. Samadning ota-onasi, oilasi Go'zal vatanga qaytsa, Samad bilan ajralishib, Farhod bilan turmush qurmoqchi. Go'zalning uyi ham bitay deb qoldi. Bu uy Go'zalning onasining nomida. Go'zal uyni o'z nomiga o'tkazib, shu uyda yashamoqchi. Shuningdek, Samadning uyda haqqi yo'q deb o'ylaydi. Farhod esa ishlagan pullarini Go'zalga beradi. Go'zal Farhodning pulini olib, o'zini puli bilan yig'ib onasiga yuboryapti. Mana azizlarim, bir oila taqdiri. Bu hikoya to'qima emas. Birov gapirib ham bermadi. O'zim tanigan, bilgan insonlarim hayoti. O'ylanmay qilingan bir xatoning oqibati esa gulday bir oilaning buzilishiga sabab bo'ldi. Meni o'zim bu yerda Go'zalning onasida ko'proq ayib bor deb bilaman. Go'zal bir kuni menga yoshlik qilganman. Onamga uy ishlaridan charchadim deganimga pushaymonman dedi. Onam u uyga qaytib qadam bosmaysan deb meni erimni uyiga yubormadi. Ammo qaynonam tilla ayol edilar. Meni qizlarday ko'rardilar. Qadriga yetmadim. O'z baxtimga o'zim zomin bo'ldim. Samad akamni ham boshida uydagilarga qarshi qo'ydim. Hozir vijdonim qiynaladi degandi. Dunyo tashvishlari yuraging essa. Do'st deb bilganing xiyonat qilsa, alamdan dod solib yig'laging kelsa, yig'lama. Aslida bir kam dunyo bu. Erkaklar orini sotganin ko'rsang, ayolni xiyonat qilganin ko'rsang u o'ksinib aytolmasang so'z, o'ksima. Aslida bir kam dunyo bu. Farzandlar padarin qilsa ermaklar, jigarlar bir-birin qilsa haqorat. Bularni ko'rsang u qilsang nadomat, qayg'urma, aslida yolg'on dunyo bu. Farzandidan voz kechar ayollar. Erkakda qolmasa oriyat g'urur. Dayus degan nomni olmoqda ular. Voh deb dod solib yig'laging kelar. Yig'lama, aslida bir kam dunyo bu. Kimlardir baxtga zor, kimlar farzandga, kimlardir baxtini qilmoqda zavol. Kuni kelib tutar-ku ularni uvol. Qayg'urma, aslida armon dunyo bu. Yolg'on dunyo, armon dunyo, bir kam dunyo bu. Marhamat, xulosa sizdan azizlar. Xatolari uchun uzr. Tahrir qilmay to'g'ridan to'g'ri yozdim. Barchangizning oilangizga tinchlik, totuvlik tilab, Dilfuza. Hikoya tamom. Manzur kelgan bo'lsa like bosishni unutmang. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.